Onajon alla aytkim tashna durman ovozinga Man ku jonim berayin bolam degan har so'zinga Men hamesha go'dakman bag'ring sening yorom erur Birgina duo qilsang dunyo poyimda erur Dunyodagi eng chiroyli guldastani onajonimga topshirib qo'yinglar u guldasta uyalsin onajonim oldida bu chiroyli emasligiga dedilar Onam mening jonu tanam Qalbim nuri o'zing onam bosgan izing ko'zga suray senga jonim fido onam Dunyoda shunday bir ulug' siymolar borki, bular oldida biz hammamiz ham birday qarzdormiz. Bu insonlar otajon, onajonlarimiz hisoblanishadi. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Barcha-barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz. Bugun Buxoro tabriklari YouTube kanalining ijodiy jamoasi Buxoro tumanida, ya'niki Losha qishloq fuqarolar yig'iniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda hozir farzandlari musofir yurtda yurgan aziz onajonimiz, Mayramxon onajonimizni tabriklab, xursand etishga harakat qilamiz. Ularning musofir yurtda yurgan o'g'illari Baxtiyor akamiz nomlaridan, qolaversa, Mehmonbek akamiz nomlaridan hamda ularning ayollari, ya'niki Mayramxon onajon bizning kelinlar nomlaridan tabriklab bugungi shodiyona kunlar munosabati bilan ularning yuzlariga ozgina bo'lsa-da kulgu tabassum ulashishga biz tayyormiz. Demak, biz hozir ularning xonadonlariga kutilmaganda jonli ijrodagi taronalar bilan tashrif buyuramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Qani ketdik. Hech kimlardan kam qilmagan ko'zimning nuri onamdir Qalbimda tilagim bedor Onajonim rahmat ming bor Yuzlari nurdek onam bor Ko'zimning nuri onamdir Menga oltin zar kerak emas Menga dunyolar kerak emas Baxtimga onam bo'lsa bas Hammaga assalomu alaykum deb qolamiz. Assalomu alaykum. Bugungi shodiyona kunga tashrif buyurgan aziz yaqinlar, bugun biz mana shu fayzli xonadonga yaxshi niyatlar bilan tashrif buyurganimizni alohida ta'kidlab o'tmoqchimiz. Ya'niki, ushbu xonadonning qirolichasi Mariyamxon onajon, sizni bugungi tavallud ayyomingizdan chin yurakdan tabriklaymiz. Hozir sizga ushbu sovg'alarni topshirishdan avval bitta savolimiz bor. Topingchi biz kimning nomidan sizni tabriklash uchun keldik? O'g'illarim nomdandirda. Tavsiyalar chalib qo'yasizlar, tavsiyalar eshitilmayapti. Onajon siz to'g'ri topdingiz. Hozir musofir yurtda yurgan o'g'illaringiz Baxtiyor akamiz nomlaridan, qolaversa Mehmonbek akamiz nomlaridan sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Har doim sog'lik salomatlik sizni tark etmasin. Mehmonbek akamiz bilan gaplashganimizda bir narsani alohida ta'kidlab o'tdilar. Otajonimiz, onajonimiz biz uchun eng qadrli insonlar. Ularning borliklari bizni hamisha duo qilib yurishlari biz uchun eng katta baxt deya alohida aytib o'tdilar. Dunyodagi eng chiroyli guldastani onajonimga topshirib qo'yinglar. U guldasta uyalsin. Onajonim oldida bu chiroyli emasligiga dedilar. Onajonim gullardan-da chiroyli insonlar, ushbu gullarga loyiq insonlar dedilar. Ushbu jannatim onam deb yozilgan guldastani aynan sizga topshirib qo'yamiz.
doimo sog'lik, salomatlik sizni tark etmasin. Baxtin akamiz bilan birgalikda har doim farzandlarini duo qilib berishdan hech qachon charchamanglar. Ularni namozlarda duo qilib berishingiz uchun Qur'on karim to'plamlarini ham niyat qilgan ekanlar. Ushbu Qur'on karim to'plamlari aynan sizga topshiriladi. Onajon, xursand bo'ldingizmi? Bularni hammasi sizning xursandchiligingiz uchun. Bacalarım sol bilsin, salomatlısın, kıyla bize sol salomatlı, oynayıp dönüp toşup gitsin, mağuranı halişe tutamam. Dünya bunca yaşasın, ne maniyatla kıt getir, niye değilsin, bacalarıma tutamam, sol bilsin, rahmatlar hocam. Rahmat keltirgan. Siz agarda xursand bo'lgan bo'lsangiz, farzandlaringiz o'z o'ylagan niyatlariga yetishgan hisoblanadilar. To'g'ri, mana shu kunga qadar siz bilan yelkama-yelka turib farzandlar tarbiyalab kelgan aziz otajonimiz Baxtin aka sizni ham tabriklab qolamiz. Xonadoningizdagi mana shunday shodiyona kunlar har doim bardavom bo'lishini tilab qolamiz. Onajonimizning yonlariga turib olishingiz mumkin, marhamat. Ushbu shirinlik to'plari ham aynan niyatlar qilgan holatda sizga yuborilgan onajon. Hozirgi so'z navbatini Baxtin akamizga beramiz. Chiroyli niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, onajonimizga shu paytgacha aytilmagan tilaklaringiz bo'lsa, hozir aytib olishingiz mumkin. Marhamat Baxtin aka. Men shunga boshimga avar, men sog' bo'lsam. Bolalarim tayyorlasam, sog'-salomat bo'lsin iloyim. Boshimga sog' bo'lsin. Niyat qildim, niyatlarga erishdim. Bugun namoz o'qib bo'lsin iloyim. Men davom yuzga kirsin, men qarayman. Rahmat deymiz katakon, rahmat. Mehmonbek akamiz aytib o'tdilar, eng katta niyatimiz bor, nasib bo'lsa otajon onajonimizni umra haj safarlariga yuborish niyatimiz bor dedilar. Mana shu niyatlarga ham Alloh taolo o'zi yetkazsin. Nasib bo'lsa Baxtin aka siz hoji ota bo'lib, onajon siz hoji ona bo'lib aeroportdan kelganingizda ham shunday kutib olishlar hammamizga nasib ro'za aylasin deya niyatlar qilib qolamiz onajon. Har doim mana shunday yaxshi kunlar bardavom bo'lib tursa, tinch yurtga yaxshi kunlar yarashadi. Har doim mana shunday yaxshi kunlar xonadoningizda bardavom bo'lishini tilab qolamiz. Ota-ona deb yig'lamagan yurak yurakmas. Ota-onasiz kirsam jannat kerakmas. Ko'z yosh to'kar mening qilgan nolam uchun, o'zi yemaydi deydi faqat bolam uchun. Men beradigan savobimni sizlar uchun. Jannatlardan o'zga tilak tilak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Makka yo Madinaga o'zim olib boray. Yuragimga Alloh nomini solib boray otajon, sizning ham onajonimning ham duosini olay. Yulduz oysiz falak falak emas, ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Ushbu so'zlarni barcha farzandlar nomlaridan qabul qilasiz. Har birda biz Mehmonbek akamizni yaxshi tarbiya olganliklarini yana bir joyda sezib qoldiki, nafaqat meni nomimdan, balki hamma opalarim, akam nomlaridan ham chin yurakdan tabriklab qo'yinglar dedi. O'sha yerda yurgan Nasiba opam borlar, Nargiza opam borlar, hammalarining nomlaridan albatta tabriklab qo'yinglar, ularni hammalarini biz sog'inganmiz deya alohida ta'kidlab o'tdilar. Nasib bo'lsa borganimizdan keyin hamma jigarlarini xonadonlarga bitta-bitta otajon onajonim bilan birgalikda kirib borish baxtimizga nasib etsin deya niyatlar qilganlar. Nasib bo'lsa mana shu niyatlarga ham Alloh taolo o'zi yetkazsin deymizda. Hozirgi so'z navbatini qizlaringizga va kelinlaringizga berib qolamiz. Bo'ladimi? Marhamat. Rahmat deymiz katakon, rahmat. Baxtin aka nasib bo'lsa mana shu yerda o'ynab ko'rib yurgan jajji shirin nevaralaringiz kelajakda chiroyli go'shakalarga kelin bo'lganlarida oppoq liboslarni kiyganlarida ham o'zlaringiz mana shu turishda yelka va yelka turgan holatda ularni duolar qilib qo'yish baxti sizlarga nasib ro'za aylasin. Hozirgi so'z navbatini albatta kelinlaringiz Shohista opamizga, Zulfira opamizga berib qolamiz. Marhamat. Oyjonim, qaynotam bormi, hammaga qo'shimizga sog' bo'lsinlar, bizani hamma duo qilsinlar, bachalarimiz to'yga bizaga bo'sh bo'lsin. Biza yuzta kunamga yonimizda yuztani oshirib yursinlar. Sizham sog' bo'linglar, bachalarimiz. Sizlar yaxshi. Baxtimizga sog' bo'linglar, hamisha boshimizda bo'sh bo'lib, so'ylarimizga bo'sh bo'lib yuringlar. Farzandlarimiz, ammalarimiz huzurlarini ko'ringlar. Mayda narsalar sizga nasib etsa
bizga to'ylar kecha qilib sinovlarni nasib. Ammo jinnatlarimiz bir keyinchalik nasib. Umra qay safarlarga borishni nasib qilsin. Rahmat deymiz katta. Hozir mana opamiz aytib o'tdilar, o'zlari gapirsinlarchi dedilar. Hozir biz onlayn tarzda kuzatib turgan o'g'illaringizga so'z navbatlarini o'zlariga berib qolamiz. Assalomu alaykum, mehmonbek aka, yaxshimisiz? Bugungi shodiyona kun sizga muborak bo'lsin. Har doim sog'lik salomatlik sizni ham tark etmasin. Hozir mana onajonimiz juda ham xursand bo'ldilar, dadajonimiz xursand bo'ldilar. Ularga chiroyli niyatlarni, tilaklarni endi sizlardan tinglab qolamiz. Marhamat. Ey una yig'roq mayapti. Sog' bo'linglar, bacham, rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar. Men sizni yaxshi ko'raman. Mayli. Sog' bo'l. Hay bacham, mayli. Men sizni tutaman. Baxtiyor aka, marhamat, sizdan tinglaymiz tabrik so'zini. Assalomu alaykum, sizni rahmat bacham. Rahmat. Hozir mehmon bo'yakamizni ham, nasib bobamizni ham ko'zlarida quvonch ko'z yoshlari ko'rib turibmiz. Ilohim, har doim ko'zlaringiz quvonch ko'z yoshlaridan porlasa, ham ko'z yoshlarini hech qachon ko'rmaydi. Otajon, onajoningizni xursand qilib yurishdan hech qachon charchamaydi deya niyat qilib qolamiz. Mehmon bo'yaka, Baxtiyor aka, nasib bobo, farishta yuzli otajon, onajonlarimiz bor ekan, ularni hamisha duolar ostida qayerda bo'lishlaringizdan qat'iy nazar, Alloh panohida yurishlaringizni talab qilamiz. Hozir mana barcha oila a'zolaringiz bilan birgalikda turibmiz. Hozir hammalari sizlarga chiroyli qarshi lar chalib qo'yishadi. Eshitibsizlarmi? Qarsaklarni chalib qo'yamiz ular uchun. Rahmat bacham. Rahmat. Qolaversa, mehmon bo'yakamiz aytib o'tdilarki, otajonimiz, onajonimiz bizni voyaga yetkazgunga qadar ko'p qiyinchiliklar boshlaridan kechirganlar dedilar. Mana shu barcha qiyinchiliklari ortda qolganini hamisha his qilib yursinlar. Nasib bo'lsa, bizni doimo duo qilib, har doim omadlarimizni Alloh taolo berib tursa-ga, otajon va onajonimizni mana shu qiyinchiliklarni hech qachon ko'rmaganday qilishga biz va'da beramiz deya alohida ta'kidlab o'tganlar. Qolaversa, otajon va onajonimiz jonli ijrodagi taronalarni yaxshi ko'radilar. Ularga onajonimizga jonli ijroda tarona bo'lgandan so'ng, dadajon haqida ham jonli ijroda tarona bo'lsinlar. Hozirgi yangraydigan jonli ijrodagi tarona aynan Baxtiyor aka barcha farzandlar nomlaridan siz uchun ijro etiladi. Turibman qaddim keri g'urur toqoyasida, yuribman davrim surib dadamni soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzor ungul so'zlarim, ko'kka yetar qo'llarim dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech so'nmadim dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech so'nmadim dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, ko'kka yetar qo'llarim dadamni soyasida. Yuribman qaddim keri dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim dadamni soyasida. Hizr nazar soqolli, nuroniy suzib bolli, men bir xoqon soli,
bo'ldi yurak turnunga qildi dadamni soyasida topganlarim toy bo'ldi so'yganlarim toy bo'ldi yurak turnunga qildi dadamni soyasida dadamni soyasida dadamni soyasida ko'ksim kerak urman dadamni soyasida rahmat deymiz kattaga rahmat hozir albatta so'z navbatlarini berganimizda qizingiz ham qolaversa sizlar ham va albatta bizni onlayn tarzda kuzatib turgan farzandlaringizni ham ko'zlarida yoshlarni ko'rdik to'g'rimi o'zi aslida biz sizlarni yig'latish uchun emas xursand qilish uchun tashrif berganmiz agarda bugungi kundan xursand bo'lgan bo'lsangiz farzandlaringiz o'z o'ylagan niyatlariga yetishgan hisoblanadi bugungi xursandchilik kunini yanada boyitish maqsadida mehmon akamizning ikkinchi iltimoslariga o'tamiz ya'niki otajon onajonimizga shunday bir sho'x tarona qo'yib beringlar chiroyli raqslarga tushsinlar hamma yaqinlarimiz bilan birgalikda dedida hozir o'sha iltimoslarini ijobat qilgan holatda sho'x taronaga navbat berib qolamiz hamma raqsga chorlaymiz bo'ladimi marhamat aka shunaqa qilsak marhamat davrada katta gavhar kim bu o'zi kim bu o'zi xonzodalar chetga o'tsin oilada bunday maqom bitta o'zi bitta o'zi malikalar ham jim tursin o'rnini hech kim bosolmas uni hech alishib bo'lmas o'rnini hech kim bosolmas uni hech alishib bo'lmas qirolicha bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bilar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bilar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 do'stlarim chekkada tursin menga o'tarkin qani kimning so'zi kimning so'zi yorim ham indamay tursin o'rningiz hech kim bosolmas sizni hech alishib bo'lmas o'rningiz hech kim bosolmas sizni hech alishib bo'lmas qirolicha bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bilar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bilar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 Batlara koşka soğumuşsa, koçalamışlar koşunda soğumuşsa şimdi ne kadar davlat yavrum yine abi. Yana qo'shimchasiga sizlarni duolaringiz asrab turadi. Ota-onaning duosi bevosita Alloh taologa yetib boradi. Shunday ekan hozir hammamiz mana shu yerda o'tirgan hamma qo'lini duoga ochadi. Siz esa farzandlaringiz bir shirin duoingiz bilan siylab qo'yasiz. Marhamat.
Hurmatli bollarim, hayırlı bo'lsin, sog' bo'lsin. Xudo nima ishni mo'min bo'lsa, Xudo omadlaringizni bersin. Ilojilaringiz sog' bo'lsin, sog' salomat bollaringiz bo'lsa, sog' tinglar. Nima uchun yotganman? Amvatlar hurmatli zotga qilaman, do'g'on bacham. Rahmat ketiga, rahmat. Allohu akbar. Rahmat deymiz ketiga. Har doim duolar qilib yurishdan charchamaylar. Onajonimni ham duolarini olib kelinglar dedilar. Marhamat, onajon o'zingizdan bitta duo qilib qo'yasiz. Bacharalarim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qayerda bo'lsanglar, sizlarni kutaman, men sizlarni yaxshi ko'raman. Yaxshilarga ham ruh beringlar, yomonlardan yiroq bo'linglar. Hech qachon yomonlarga qo'shilmanglar. Rabbana atina fiddunya hasanatan fil oxirati hasanatan qina azoban nor. Nor azobidan Allohim bacharalarim sizlarni asrasin. Qatorga sherab o'tganlarni ham. Dadaga million yaxshi bo'lib ketsinlar bacharalarim. Sizlarni hamma vaqt yaxshi ko'raman. Amin. Alloh akbar. Rahmat kelgan. Rahmat kelgan. Rahmat. Mehmon bo'yakamiz bejizga hozir so'z navbatini berganimizda gapirmadilar. Ular bizga bitta maktub yuborganlar. Onajonim uchun, otajonim uchun o'qib beringlar dedilar. Hozirgi aytiladigan barcha niyatlari, tilaklari aynan mehmon bo'yakamiz tomonidan yuborilgan niyatlar hisoblanadi. Eshitasizmi? O'qib bersak. Marhamat. Assalomu alaykum biz uchun qadrli bo'lgan mehribonimiz, aziz insonim. Jannatdagi gullar kabi go'zalimiz, qurlar kabi betakrorimiz bo'lgan mehribon onajonimiz. G'ururi tog'lardan baland bo'lgan qadri baland otajonim. Bugungi shukrona kuningizni nishonlab turganingiz bilan sizni chin yurakdan samimiy muborakbod etamiz. Volidam, sizday inson biz uchun hech qayerda yo'q. Baxtimizga doimo sog'-salomat yuring. Onajonim, siz boshimizdagi tojimizsiz. Hamisha har doim o'zingizni ehtiyot qiling. Sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Dadajon, sizga Alloh taolo tomonidan yuborilgan ushbu dardlardan hammasidan forog bo'lishingizni chin yurakdan niyat qilib Alloh taolodan so'rab qolamiz. Ba'zan ko'nglingizni og'ritgan bo'lsa, bilib-bilmay bir gapni ikki marta qaytargan paytingiz, ovozim ko'tarilgan paytlar bo'lsa, bundan ranjib qolgan bo'lsangiz, sizlardan kattakon uzrimni so'rab qolaman. Onajon, tavallud kuningiz yana bir bor muborak bo'lsin deya xatlarga yakun yasaganlar. Ushbu niyatlarni qabul qilasiz onajon, yana bir bor tavallud ayomingiz muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar xonadoningizda bardavom bo'lishini tilab qolamiz. Hozir esa esdalik uchun hamma mana shu yerdagi nevaralaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan fotosuratlarga tushib qo'yishlaringiz mumkin. Menga yurishni, gapirishni o'rgatgan ona. Bu issiq, bu sovuq, bu yaxshi, bu yomon deb dunyoni tanitgan. Yig'lasam yo kasal bo'lsam, joni jizillagan mehribonim. Yomg'irda siqda qolgan chog'im, soyabonim. Qattiq-qattiq gapirgan paytim, ko'zimga mo'ltiragan hilolim. Arzimas mayda tashvishlarga ham dod faryod ko'tarsam, sabr bilan yo'l ko'rsatgan ustozim. Sevinib borar joyim, ichimdagi chirog'im. U bor ko'rinmas bog'im. Yonginamda onam bor. O'tda yondira olmaysiz. Suvda cho'ktira olmaysiz. Sababi nima dersiz? Yonginamda